Kecha O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-Surxondaryo okrug saylov komissiyasi matbuot markazi tomonidan jurnalistlar uchun Angor tumanidagi saylov uchastkalariga press-tur tashkil etildi. Ma'lumot uchun tumanda 38 ta saylov uchastkasi faoliyat yuritmoqda. Prezidentlik saylovida hududdan 75300 dan ortiq saylovchi ovoz berishi kutilmoqda. Hozirgi kunda ularning 1885 nafari muddatidan oldin ovoz berdi. Jurnalistlar dastlab Madaniyat mahallasidagi Ishga marhamat mana markazida faoliyat yuritayotgan 142 saylov uchastkasida bo'lib, saylovchilarga yaratilgan sharoitlar bilan tanishdi. Mazkur uchastka saylov komissiyasi 13 nafar a'zodan iborat. Uchastkada 1416 nafar saylovchi ro'yxatga olingan bo'lib, 1032 nafar yoshlar ushbu saylovda ilk marta ovoz beradi. Bu yil saylov boshqa oldingi saylovlarga nisbatan boshqacha yuqori shukuhda o'tyapti. Xalqimiz tushunmagan, ma'lumotga ega bo'lmaganlar u kelib uchastkaga kelib ma'lumot so'rayapti, biz ularga o'rgatyapmiz, tushuntiryapmiz. Hozirgi kunda 142-chi saylov uchastkasida 49 nafar muddatdan oldin saylovchilarimiz kelib ovoz berishdilar. Binoda hamma sharoit yaratilgan, internet, optik tolali internet ulangan, Wi-Fi, kompyuterlarimiz, agarda elektr chiroqlari o'chib qolganda divizor o'rnatilgan, UPS'lar o'rnatilgan, barcha shart-sharoitlarimiz to'liq yaratilgan. Hozirgi kunda pandemiya sharoitini hisobga olgan holda saylov kuni masalan temperaturasi chiqqan, issig'i chiqqan 37 gradus bo'lgan fuqaro kelganda binoning kirish qismida ko'chma saylov butkasi, kabinkasi bor. O'shanda temperaturasi o'lchanib, u kishiga shu jarayonni joyida o'zida bulletin qog'ozlari beriladi. Bulletinni o'zi munosib ko'rgan nomzodga ovoz beradi. Keyin ko'chma urnaga tashlaydi o'zi. Nogironligi bor, sog'ligi joyida emas bo'lgan fuqarolarimizni, saylovchilarimizni uyiga borib, ko'chma kabinalar bilan, urnalar bilan borib, uyida saylash imkoniyati bor. Ikkita ko'zi ojizimiz bor, ularga maxsus bulletin qog'ozlari kelgan. Biz ularni borib joyida o'rganganmiz. O'shalar o'zlarini maxsus qog'ozlarda belgilaydi. Yashash joylaridan ovoz berishadilar. Press-tur ishtirokchilarida viloyatda yagona monomarkaz ham katta qiziqish uyg'otdi. Sobiq kollej binosini qayta rekonstruksiya qilish uchun 14 milliard 300 million so'm mablag' sarflandi. Mazkur monomarkaz xorijning 47 ming dollarlik zamonaviy uskuna va jihozlari bilan ta'minlandi. Monomarkazda 23 ta kasb o'qitish bo'yicha imkoniyatlar mavjud. Qisqa vaqt ichida bu yerda 231 nafar vaqtincha ishsiz fuqarolar kasb o'rganib, maxsus sertifikatga ega bo'ldi. Ayni paytda yana 236 nafari o'zlari tanlagan kasb sirlarini o'rganmoqda. Shundan so'ng ishtirokchilar tumandagi Davlat xizmatlari markazi binosida joylashgan 133-chi saylov uchastkasida ham bo'lib, bu yerda 24 oktyabr kuni O'zbekiston mahallasi fuqarolari ovoz berishi uchun yaratilgan sharoitlar bilan qiziqdi. Ma'lumotlarga ko'ra, saylov uchastkasida 2079 nafar saylovchi ro'yxatga olingan. Ularning 33 nafari birinchi marta saylovda ishtirok etayotgan yoshlar, 46 nafari esa ko'chma ovoz berish qutisi orqali ovoz beruvchi nogironligi bor fuqarolardan iborat. Jurnalistlar binoda saylov komissiyasi a'zolari uchun ajratilgan xonalarning jihozlanishi, kuzatuvchilar uchun ajratilgan joylar va saylovchilarga yaratilgan qulayliklarni ko'zdan kechirdi. Angor tumanidagi saylov uchastkalarida saylovchilar uchun yaratilgan sharoitlar, u yerdagi ish jarayonlari, saylovga tayyorgarlik jarayonlari bilan yaqindan tanishdik. Jurnalistlar o'zlari qiziqtirgan savollarni o'sha komissiya raisiga berdilar hamda o'zlariga kerakli bo'lgan javoblarni barchasini olishdi. Saylov uchastkalarida bugungi kunga qadar o'sha oldindan ovoz beruvchilar sonlarining o'sha bizga aniq aytilganliklari hamda bulardan tashqari agar saylov kuni harorati baland bo'lganda saylovchi ham o'sha ovoz berish jarayonlari ishtirok etish uchun yaratiladigan sharoitlar jurnalistlar uchun yaxshi ma'lumotlar bo'ldi. Bundan tashqari o'sha saylov kuni uchastkaga kela olmaydigan yoshi katta hamda og'ir kasal bilan chalingan bemorlar uchun ham alohida ko'chma qutilar tashkil etilganligi hamda bu jarayonlarda jurnalistlarning ham bevosita ishtirok etishi biz uchun muhim hisoblanadi. Ishtirokchilarning keyingi manzili tumandagi Yuqori Xo'jaqiya mahallasida Angor Index mas'uliyati cheklangan jamiyati shaklidagi yirik savdo va ishlab chiqarish majmuasi bo'ldi.
qiymati 140 milliard so'mlik yangi inshootda 1400 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan savdo kompleksining maydoni 4 gektar yerni tashkil etadi. Zamonaviy majmuada 760 ta savdo do'koni hamda temirchilik, mebel ishlab chiqarish, tikuvchilik sexlari tashkil etiladi. Kunning ikkinchi yarmida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazuvchi 9-chi Surxondaryo okrug saylov komissiyasi matbuot markazida navbatdagi matbuot anjumani ham o'tkazildi. Unda okrug saylov komissiyasi raisi o'rinbosari Chorro Qurbonov ishtirokchilarga viloyatda muhim siyosiy kampaniyaga ko'rilayotgan tayyorgarlik va muddatidan oldin ovoz berish jarayonlari haqida atroflicha ma'lumot berdi. 9-cu Surxondaryo saylov okrugida 860 ta saylov uchastkasi tashkil etilgan bo'lsa, bugun kunga kelib 13 mingga yaqin saylovchilar ovoz berishga erishdilar. Ya'ni bu 1% atrofida ishchi xodimlarni tashkil etadi. Shuning bilan birgalikda sizlarga aytadigan narsam shuki, 860 ta saylov uchastkasidan 761 tasida saylov uchastkasida o'sha saylov ovoz berish jarayoni tashkil etildi. Ya'ni yana shunda qatnashdilar. Ovoz berdi. Bitta ovoz berishdan ayrim uchastkalarda yana 3-4%gacha tashkil qildi. Yana bir narsa aytmoqchimanki, sizlarga bugungi kunda aniq bo'ldi, saylovchilarimiz viloyatimiz bo'yicha 1,466,147 tani tashkil etildi. Sizlar hozir borib Angor tumanini misolda ko'rib kelayotgan bo'lsalaringiz, viloyatimiz bo'yicha saylov uchastkalarida barcha sharoitlar yaratilgan bo'lib, bu qo'laylikda saylovchilar uchun imkoniyat yaratilgan. Yana shu imkoniyatdan biri mana oldindan ovoz berish edi. Har bir inson mehnat ta'tilida bo'ladimi yoki bo'lsa chet elga safarda bo'ladimi yoki yana bir xizmat safarida bo'ladimi, bu oldindan imkoniyati borki ovoz berishga. Shu bilan birgalikda yana bir aytishim kerakki, qolgan 3 kun davomida bizlar tayyorgarlik ko'rib, qolgan saylovchilarimiz uchun byulletenlar yetkazib beramiz. Hamda shu bilan birgalikda sizlar yana bir narsani ogoh qilmoqchimanki, COVID-19 ga barcha saylov uchastkalariga maska, shu jumladan perchatka, himoya qiluvchi vositalar, moddalar yetkazib berildi va ular to'liq bugungi kunda barcha uchastkalarda mavjud. Bundan tashqari yana taklifnomalar har bir saylovchi uchun taklifnomalar tarqatildi. Ular ham demak, bugungi kunda saylov jarayoniga qatnashish uchun yana bir marta ogohlantirish imkoniyatini berdi. Qolaversa, hammalaringiz yaxshi bilasizlar, saylov kodeksi bo'yicha demak, bir kun oldin to'xtatiladi. Demak, targ'ibot ishlari to'xtatiladi. Hamda saylov kuni ham targ'ibot tashviqot ish qilishi mumkin emas. Demak, ikki kunda hech qanaqa bunday jarayon bo'lishi mumkin emas. Biz bu narsa haqida barcha 5 ta partiya ham va qolgan ular ishonchli vakillar hammasi ogohlantirilgan. Bu haqida ommaviy axborot vositalaridan bir necha bor ogohlantirildi va bu mehnat saylov kodeksimizda ko'rsatib o'tilgan. Yana bir narsani aytmoqchimanki, bugungi kunda xalqimizning kayfiyati, saylovchilarimiz bilan birga saylovda ishtirok etadigan va uni sharoitini ta'minlaydigan barcha uchastkalardagi a'zolarimiz ham kayfiyatlari yaxshi. Ular bu jarayonga katta bir to'yga, yaxshi kunga tayyorgarlik ko'rgandek tayyorgarlik ko'rib olib bormoqdalar. Nasib bo'lsa, saylovimiz juda chiroyli va yaxshi o'tadi degan umiddaman.